kuchlilar safida olib qolishga urinib ko'radi. Ha, bu murakkab, juda ham og'ir, lekin uddala bo'lmaydigan ish emas. Oldinda hali ko'plab uchrashuvlar bor, lekin har bir o'yinda kerakli ochkolarni qo'lga kiritish kerak. Dinamo uchun chindan da bo'lajak bahslarning barchasi finalga teng kechadi. Qiziqum esa Navoiyda muxlislar qarshisida albatta g'alaba uchun to'p suradi. Har ikkala klub a'zolari yashil maydonga chiqib keldi. Ignatiy Nesterov hamda Erkin Boydullayevlar yaqin-yaqingacha Qiziqum sharafini himoya qilib kelishayotgan edi. Bugun esa Boydullayev o'zining sobiq jamoasiga qarshi sardorlik bog'ichida raqib safida to'p suradi. Bugun uchrashuvni Vadim Akishev boshqarib boradi. Qanotlarda Ruslan Srejdinov hamda Baxtiyor Xo'ja Shavkatovlar ishlaydi. Yana bir futbolchi, hujumchi Oybek Nurmatovlar qanotga joylashtirilgan. Hujumda Bekmayev, Qiziqumning joylashuvi 4-3-2 bar. Abduxoliqov nominal hujumchi sifatida oldingi chiziqda harakat qiladi. Va albatta o'ng taraf yarim himoyasida to'p suradigan futbolchi Kamalafi ham deyarli hujumchi vazifasini o'tab bersa kerak. Qiziqum bugun qizil rangli formada o'ynaydi. Dinamo ko'k rangli libosda maydonga tushgan. Mana joylashuvga e'tibor bering. 4-3-3 taktik ko'rinish. Abramov hujumkor futbolni yaxshi ko'radi. Bo'lmas jonkuyarlardan biri Bahodir Ahmedov shu tarzda xotirlandi. Ekranlaringizda Qiziqum jamoasi bosh murabbiyi Nikola Lazarevich. Hamma narsa tayyor, bahsni Qiziqum futbolchilari boshlab beradi. Demak, bosh hakam uchtagini chaldi. O'yinga start berildi. Men esa tarkiblar bilan tanishtirib o'tdim. Qiziqum. Birinchi raqamda Ignatiy Nesterov, 4-chi Bobirbek Yo'ldoshev, 7-chi Sanjar Shohmedov, 10-chi Temur futbolchilar taklif etildi. Abdurahmonov, mana bu futbolchi hozir yaxshi vaziyatga ega bo'lishi mumkin, pas berdi. Nurmatov zarba! Ignatiy Nesterov qutqardi. Nihoyat Dinamo o'ziga kela boshladi. Oybekning zarbasi aniq bordi. Ignatiy Nesterov esa hozir Shumak boy berdi. Dmitriyev topni o'tkazib yubordi. Sanjar. Bir qator devor bir-biriga topni oshirdi. Kamalov kirib bordi, zarba berdi. Xavfli va hakam penalti belgiladi. Takror lafzani ko'ramiz. Ustiga-ustak hozir Dinamo futbolchisiga qizil sariq kartochka ham ko'rsatilyapti. Jasur Chumayev ogohlantirildi. 24-chi daqiqada Qiziqum penalti ishlayapti. Mana. Xo'p. Harakatni. Ha. Isroilov ogohlantirildi, do'stlar. Temurxo'ja Abduxoliqov zarba berdi, gol urdi. Hisob ochildi. Qiziqum oldinga chiqib oldi. Gollar sonini Temurxo'ja ko'paytiryapti. To'plarga aylanyapti va Qiziqum muxlislari golni shu tarzda nishonlayapti. Hammasi Qiziqum uchun. 25 daqiqa ortda qoldi. Takroran ko'ramiz. Darvozabon yo'nalishni topgandek bo'ldi. Zarba kuchli edi. Ishonch bilan tepdi Temurxo'ja. Agar e'tibor berayotgan bo'lsangiz, keyingi paytlarda Temurxo'ja penaltilar osonida Boydullayev, qolganlar hammasi ichkarida. Komilov o'tib ketishga urindi, o'tib ketdi. Zarba! Ey qo'yil. Shohmalik Komilovga ham, Ignatiy Nesterovga ham qo'yil. Xo'p. Ha. Hozir bu boyagi vaziyat. Ignatiy Nesterov qo'yil. Dinamo ikkinchi golni o'tkazib yuboradigan bo'lsa, o'yin taqdiri deyarli hal bo'lib qolishi ham ehtimoli yo'q emas. Kamalafi mana shunday qarshi hujumga o'tib ketdi va gol urdi. 2-0. Temurxo'ja Abduxoliqov qarzini uzdi. Kamalafiga golli pas taqdim etdi. Jamoa mana
markazdan turib uzatma o'yinidan tashqari holat yo'q. Katta-katta qadamlar bilan kirib kelgan Kamalafi kuchli zarb bilan to'pni darvozaga joyladi. Yaqin burchakka tepdi, tashlandi Ahrorov, lekin ulgurmadi. Yaxshi legioner bu futbolchi. Mehmonlar darvozaga keyingi to'pni kiritishmoqda. Navoiyda katta bayram. Adiyev to'pni qaytargandik bo'ldi. Abdurahmonov yaxshi yorib kirdi lekin. Ko'tara olmadi. Yana qarshi hujum. Aniq pas. Temirxo'ja hozir Kenjaboyevga yetkazadi to'pni. Islom esa gol uryapti. 3-0. Qizilqum birinchi taymda o'zida Dinamo darvozasiga 3ta gol kiritayapti. Islom Kenjaboyev. Birinchi taymda o'zida e'tibor bering. Kamalafi qanday o'ynamoqda? Temirxo'ja bilan. Mana yugurishga mana bu futbolchining ochilishiga qarang. İslam'ın ve darvozabondan topunu bana şu tarzda o'tkazdi. Oddi mana qarang, chiroyli tarzda yumshoq qilib topunu darvozabonning yonidan o'tkazdi. Bu istidod, bu istidod so'zsiz. Bu topunu mana qarang, qanday yumshoq tarzda o'tkazyapti. Bu juda chiroyli nozik harakat. Juda qarang, hujum guruhidagilar to'p kutyapti-da, raqib qo'rqib turibdi ularni. Qanday tavakkal o'yin. Bo'ldi, birinchi taym tugadi. Qizilqum Dinamo 3-0. Bir tomon yaratilgan vaziyatlardan unumli foydalanyapti. Ikkinchi tomon esa hujumda vaqt o'tkazib, qarshi hujumda jazolanyapti. Tanaffus. Uchrashuv referisini ham albatta taymlar boshlanishi oldidan o'z qiladigan ishlari bor. O'yinni boshqarish bilan birga hammasi joyida. İkinci taym boshlandi. Shohrux Abdurahmonov. Bunday epizodlarda e'tibor berganmiz. Temurxo'ja Boburga omad tilab bo'ldi. Himoyachi gol urish uchun keldi. Burchak zarbasi. Chiroylisi burchakdan turib darvozani ishg'ol etdi. Aleksandr Stanislavovich hozir mana shu tarzda gol uryapti. Hisob 2-0. E'tibor bering. Darvozabon endi darvozabonning xatosi. Ha, to'p to'sin ostiga borayotgan edi. U qaytarib yuborish mumkin edi, ammo darvozaga o'zi xohlamagan tarzda to'pni to'g'rilab qo'ymoqda. Aleksandr futbolchilar orasida eng ko'p chempionatimizda o'xshayotgan futbolchilar qatorida. Legionerlar orasida ham menimcha ko'p. Uzoq yillardan beri o'ynayotgan 5ta futbolchidan bittasi u. Standart. To'g'ridan-to'g'ri zarba. Darvozabon qaytardi. Mana imkoniyat. Mana zarba, gol! Nihoyat Dinamo futbolchilari hisobni qisqartirishdi. Ishlari Ignatiy Nesterov mana bu vaziyatda to'pni qaytardi. Mana. Ko'pchilik kutib qoldi. Bu qaytish. Dinamo gol urdi. Va hozir Kamalafi 5-1. Yoki to'p qaytdimi do'stlar? Var bor. To'p qaytgan bo'lishi ham mumkin chiziq ustidan. Hujum davom etdi, yana zarba noni. Ana endi hozir mana Kamalafiga to'pni Temurxo'ja shu tarzda yetkazib beryapti. Himoyachidan qochib ketgan futbolchi darvozabon oldinlab ketganligini vaqtida ko'rib, uni ustidan to'pni oshirib tashlayapti va hozir bu yerda to'p chiziqni kesib o'tdimi yoki yo'qmi degan savolga hakamlar javob topishadi. E'tibor bering, Kamalafi baribir a'lo darajada harakat qildi. Top kirib ketdimi yoki Jumayev qaytardimi, bu boshqa masala. Darvoza to'ri ham mana. Yo, endi bu kadrda kesib o'tdimi yo'qmi aniqlash qiyin. Mana bu kadrda ko'rinadi lekin. Bunisida ko'rinadi, taxmin qilishingiz mumkin. Yerga sapchidi, havoga ko'tarildi. Kirib ketdi. Yo'q, chizgisi chap qanotga o'tib o'ynamoqda. Belgiya chegirgalashvili, Sohob Rashidov zarba, gol!
hisob qisqargandi, lekin hakamni bayrog'i ko'tarilyapti. Hozir agar burilish nuqtasi bo'lib, hisob 4-2 qisqargandi, Dinamo bu yoqiga oxirigacha kurashib ko'rardi. Gollarga juda ham boy bo'layotgan uchrashuvlarda 2 gol farqi juda katta bo'lmaydi. 4-2 bo'lganida hozir do'stlar, hozir kefga yordam kerak. Xo'p. Ana top osirilganda ofsayt bor ekan. O'yindan tashqari holatda turgan ekan futbolchi, ha. Var ko'rilmaydi. Sanoyev ichkariga pas. Zarba! Tashqi tomondan kelib aylanib to'rni ortqasiga yetdi top. Zatiyev zarba bergandi. Bo'ldi, hakam final qushtagini chaldi. Navoiyda yoshlik stadionida o'tgan Qizilqum va Dinamo ishtirokidagi derbida Qizilqum 4-1 hisobida g'alaba qozondi.